Qizlar, basseyn sezoni boshlandi. Biz, конечно же, birinchi bo'lib okeanika keldik. Okeanikni bizlar uchun, sizlar uchun вообще boshqacha qilib, chiroyli qilib bezaganlar. Вообще удобствоlar yaratganlar, qaranglar. Nimachalar qo'yganlar? Mana bu yerda panna bo'lishi uchun boshqa narsachalar qo'yganlar, zanaveskalar qo'yganlar, и самый классный mana bunaqa mangal и stolchalar qo'yganlar. Bu yerda bemalol kelib, uydagilaringiz bilan ovqatchalar pishirib, mazza qilib o'tirib, adishi yayrab ketishlaringiz mumkin. Plus bu zonani qaranglar. Avval просто mana shunaqa stulchik nima, stullar bor edi. Bu yoqqa prям gazonchik qilib, chiroyli qilib, nimani qaranglar, lustrikcha qo'yib, kechga вообще zo'r bo'ladi bu yer atmosferasi. Menga nimasi yoqadi okeanikni? Sotib olasizlar, soatda 400 ming so'm. No, necha soat sizlarga kerak sotib olasizlar. Hech kim sizlarni bespokоить qilmaydi. Вот kirasizlar oilalaringiz bilan, hech kim sizlarga mishayt bermaydi. Bu bor edi. No, вообще vizual qaranglar qanaqa o'zgargan. Plus qizlar qishga bular ishlamagan edilar. Judayam men xohlagandim qishga okeanik kelishni, lekin bo'lmagandi. Потому что обстановка yo'q edi, условия yo'q edi. Lekin hozir nasib bo'lsa, gaz o'tkazsalar agar, mana bu yerni hozir nima qiladilar? Imенно qishga o'tiradigan joy qiladilar. Qishga kelib bemalol shu yerga hozir remont ketyapti. Qishgacha o'tirsalaringiz bo'ladi. И mana bu suvni isitib, chiroyli qilib beradilar. В общем, judayam xursandman. Наконец-то hozir o'zimni головка tashlayman. Judayam xursandman. Maza qilib nima qilamiz? Cho'milamiz.